Bugun hammasiga siltadim qo'lim. G'ing demay ortimga qaramay ketdim. Kim neni sog'inar, kim kutar yo'lim, hech kimning ko'nglini so'ramay ketdim. Charchadim hammaning ko'nglini olishdan. Mening ko'nglim bilan kimning ishi bor? Endi cho'chimayman ko'ngil qolishdan, endi hech bariga qilmam e'tibor. Yana kim kimlarni uchratmadim deng, bir yaxshi, bir yomon, egriyu to'g'ri, ko'plariga qadrim aslo nolga teng, ko'plari shunchaki vaqtimga o'g'ri. Yuzimga kulib so'ng o'girilganimda g'iybatimni qilgan soxta jonlarim, bo'lsam bor, yuz burgan bo'lmaganimda mehrlari yolg'on qadrdonlarim. O'z foydangiz uchun qoqmang eshigim, tamangizga aqlim chiday olmadi. Bitta yurak bo'lsa tarqatib berdim, sizga beradigan narsam qolmadi. Kerak emas soxta iltifot, so'zlar, me'damni to'ldirib yubordi ular.